Ayol borki olam munavvar, ayol borki hayot go'zal va maftunkor. Aslida oilani ham, jamiyatni ham birlashtirib, unga fayz va barakat kiritadigan xonadonlarimizni mehr, muhabbat, nafosat, ezgulik nuri bilan munavvar qiladigan zotlar, munis onalarimiz, opa-singillarimizdir. Ma'lumki, har yili mamlakatimizning barcha joylarida 8-mart xalqaro xotin-qizlar kuni munosabati bilan bayram tantanalari o'tkaziladi. Ushbu bayram hali hanuzgacha davom etmoqda. Ushbu bayramda ayollarga yanada ehtirom ko'rsatilib, ularning shaniga samimiy tilaklar bildiriladi. Kuni kecha ham Beruniy tumani xalq ta'limi bo'limiga qarashli 65-sonli umumiy o'rta ta'lim maktabida maktabning 6- va 8-sinf o'quvchilari ishtirokida bayram tadbiri tashkil etildi. Bayram tadbirida so'zga chiqqanlar barchani bayram bilan chin dildan samimiy muborakbod etdilar. Maktabning Qoraqalpoq tili fan o'qituvchisi Xudoybergan va Nasiba tomonidan tashkillashtirilgan tadbirda o'quvchilar ayolni va borliqni madh etuvchi she'rlar, milliy kuy-qo'shiqlarga raqslarni mahorat bilan ijro qilgani barchaning kayfiyatiga ko'tarinkilik baxsh etdi. Shuningdek, tadbir davomida o'zi go'zal qo'l esa shirin qizlar tomonidan bahoriy salatlar ham tayyorlanib namoyish qilindi. Tadbirga tashrif buyurganlarga salat haqida ta'rif berib, uning foydali xususiyatlarini aytib o'tishdi. Bu esa qizlarimizning o'qish bilan birgalikda uy yumushlari va pazandachilik sir-asrorlarini o'rganmoqdaliklaridan dalolat beradi. Qizlar tomonidan tayyorlangan bahoriy salatlarni ko'rib, ayol qizlarning ko'ngli naqadar nafis ekanligi hamda fantaziyasi kuchli bo'lishini anglash qiyin emas. Dar haqiqat ayol qizlar bu borliq ko'zgusidir. Uning go'zalligi olamni chorog'on etadi, chunki uning niyati pok, o'zi pok. Shu bois bo'lsa kerak, ayolni avaylab asragan yurtning kelajagi porloq deb naql qilishadi. Ushbu qiyosni vatanimizga va uning bir-biridan latofatli oqla o'zbek ayol qizlariga nisbat qilsak, xato bo'lmaydi.